CSS video kurslarımızın ikinci video kursu hoş geldiniz. Bu videoda sizler bilen kanday kılıp üç yol bilen CSS'ini istemalı, yani saytımızda kullanışını örgütme. Birinci bölüp. Utkan videomuzda HTML'ni strukturasını utkan edik. O head ve body kısımlardan ibaret edi. Head ve body kısımlardan, body edip yazın butırmasından, uşan tezroq kılışını yöyle HTML tabi yozgan paytimiz HTML variantlar çıkıladı. Uşa HTML 5'ti yozganımızda avtomatik tarzda uzun Visual Studio'da hamasını tuldur bera. Şimdi body kısmı da da paragraf ve onun nomini yazıp olama. Şimdi index HTML failini live server ile açalım. CSS'ni kullanışını 3 yolu var. Birinci yolu her bir element için alohida yoziladigan yol. Mesela 2 madde şunu header 3'ünü 2 madde koyamam. Ko'proq kerak. Hammasi bir xil yozilib qoladi. Lekin masalan men bu ikkinchisini rangini, shriftdan rangini boshqa rang qilmoqchi bo'lsam, elementni o'ziga yoziladi. Bu birinchi. Elementni o'zida attribut qo'shiladi, style degan. Style'ni ichida color red qilaman masalan. Ya'ni men bu shriftni rangini qizilga o'zgartiraman. Attribute style degani o'sha elementni o'ziga qo'shiladi. Color bu rang, rangi esa qizil. Red degani qizil degani. Bu property deyiladi. Sifati red esa value nimaligi. Buna bu narsa odamlarda ham bor. Masalan, bitta elementni tanlanadi, bir odamni tanlangandek. Keyin so'raladi masalan uzunligi bo'yi qancha yoki og'irligi qancha yoki yoshi nechida deyiladi masalan xuddi o'shanday narsa. Masalan header 3 ning o'rniga bir odam qo'yamiz. Uni bo'yi masalan 183 cm masalan. Xuddi o'sha narsa HTMLda ham bor. Header 3 ni tanlaymiz, uni rangini yoziladi, rangini qizil deb yoziladi. Qizilni o'rniga masalan boshqa inglizcha rang inglizcha yoziladi, blue deb yozsam cook degan va cookga o'zgaradi. Keyin bu birinchi yo'li. Ikkinchi yo'li esa badani bosh qismida boshlangan qismida style element ochiladi va elementini ichiga selector yoziladi. Selector deb yozilgan paytda bu masalan elementni nomi yoziladi. Header 3 deb yozsam header 3. Header 3 deb yozgan paytda hamma header 3 larni tanlaydi va hamma header 3 larni rangini masalan yashil qilmoqchiman. Green. Hammasini rangi yashil bo'ladi, lekin birinchi yo'l bilan tanlaganimizda uzun rangi yoziladi. Chunki buni sababi birinchi bo'lib browser mana bu ichidagi style elementini ichidagi kodni ko'radi. Nima degan? Hammasini yashil rang qiling degan. Lekin undan keyin mana bu yerga kelib qaraganda yashil bo'lganidan keyin bu yana aytib turibdi. Buni cook qiling deb. O'sha yashilni ustidan cook yozilgandan keyin rangi ko'kka o'zgaradi. Overwriting dedi buni qayta yozish degan. Mana shunaqa. Endi masalan bu yerda paragrafni select qilib, paragrafni tanlab, uni rangini qizil qilmoqchiman, shriftdan rangini. Uchun color
Red diye o zaman. Keyin orqa fonini kul rang qildik. Mana shriftlar rangi qizil, orqa fonlar rangi kul rang bo'ldi. Bu ham style elementini ichidagi yozilgan narsalar, masalan bitta selector qilsak, hamma yozilgan o'sha selectordagi elementlarga ta'sir qiladi. Masalan, men bu paragrafni olib shuni turmatda yozsam, o'shani hammasiga ta'sir qiladi. Endi 3-chi yo'l shundaki, mana shunaqa paytlar bo'ladi, proyektlar qilamiz. Bitta programmamizni o'zi minglab kodlar, minglab mana bu qatorlar, kodlar bo'ladi. O'shani 500 qatori masalan, faqat CSS ning o'zi va 500 qatori faqat HTML yoki boshqa tillar bo'ladi. O'shaning uchun o'shanga mana bunaqa style elementini qo'shish juda ham noqulay bo'ladi. Chunki masalan, biron narsani qidirmoqchi bo'lsa, scroll qilishga juda ham ko'p vaqt ketadi va topish uchun ko'p vaqt ketadi. O'sha uchun yana 3-chi yo'lini ishlatsa bo'ladi shunaqa paytlarga. Ya'ni mana bu kodni alohida bir faylda yoziladi. HTML turgan papkaga. HTML turgan papkaning ichida bitta text document ochaman. Uning nomini index qo'ysak ham bo'ladi. Text formatida CSS formatiga o'zgartiraman. index.css bo'ldi. Endi head qismida HTMLimizning head qismida link elementini yozaman va href, ya'ni adresini berish kerak bo'lgan joyga CSS faylimizni nomini yozaman. index.css mana kim chiqdi o'zi? Mana. Shunday qilib yozaman. Endi CSS faylimizni shu HTML faylga uladik. İçi bo'sh, mana. CSS faylimizning ichi bo'sh. Endi mana bu style elementini ichidagi narsalarni olib tashlayman. Endi browserimiz o'zgarishsiz qoladi. Boyagi olgan narsalarni mana bu yerga qo'yaman. Xuddi o'sha o'zgarishlar qaytalandi. Qaytalangan sababi mana buni ichidagi narsalarni olib mana bunga qo'yib qo'ydim. Mana bu element endi style elementi kerak emas, chunki biz alohida bir faylda yozdik o'sha kodlarni. Xo'p, bu videoda sizlar bilan 3 yo'lni o'rgandik. 1-chi yo'l nima uchun yaxshi? Boshqa elementlarga qaraganda bitta element boshqacharoq ko'rinishini xohlasangiz, o'sha 1-chi yo'lni ishlatiladi. Keyin 1-chi yo'lini yana bir yaxshi tarafi, boshqa bitta opshiy yozilganidan ko'ra bu yozilsa ulardan ustun turadi. Buni yozilgandan keyin agar bu bir qatorlik yozilgan bo'lsa, o'sha bir qatorlik ta'sir qiladi. 2-chi yo'li, agar kichikroq loyihalar bo'lsa, bitta faylni ichida qoldirsangiz ham bo'ladi, o'sha HTML faylni ichida qoldirsangiz ham bo'ladi, CSS fayl. Lekin loyiha kattaroq bo'layotgan paytda 3-chi yo'lni ishlatiladi. Bu alohida bir fayl ochib, alohida CSS uchun fayl ochiladi va hamma CSS fayllar shuni ichida qoladi. Shu videoda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalar shulardan iborat edi. Kelasi videoda selektorlar, ya'ni mana bunaqa qilib tanlaydigan narsalar, selektorlar va ID va klasslarni o'rganamiz. Rahmat.